Hurmatli Qori aka, yangi yilni nishonlashga din qanday munosabatda? Xristianlarni Rojdestvosi 25-da o'tdi. 25 dekabr. 15 dekabrdan 25 dekabrgacha İsa alayhissalomi tug'ilgan kuni deb bular juda katta bayram qiladi. Ha, bugun kechqurun. Bu hech qaysi dinga taalluqi yo'q. Milodiy yilimiz yangi bo'ladi. İnsan sekund ham yarata olmaydi, minut ham yarata olmaydi. Hamma yil, hamma kun, hamma Allohniki. Yangi yil g'ayri dinlarniki emas, unaqa gap yo'q. Kunlarning hammasi afzal, jumasi kun undan hammasidan ortiq, oylarning hammasi barobar, Ramazon oyi ortiq, lekin inson na kun yaratoliydi, na tun yaratoliydi. Nima avval ko'zoynak bo'lmagan ko'p odamda? Birer odamlarda bo'lgan, hozir hammamizda ko'zoynak bor. Allohning qudratini qarang. Kechasini yorug' qilgandan keyin bandamni ko'zi dam olsin deb qorong'ilik qilib qo'ygan. Biz yana projektorlarni yoqib, yana yorug' qilamiz. Kecha kunduz ishlatamiz ko'z. Alloh kechasi dam olsin ko'zing degan. Qorong'i qilib qo'ygan. Ko'z nuri ketmasin. Shamga dod duvaramiz, yop yorug' bo'lsin. Kunduzi ham nur, kechasi ham nurda. Kecha kunduzni yaratdi Alloh. Mana endi bugun 5-yil yilga kirarkanmiz. Payg'ambarimiz ham hijriy yilda tug'ilmaganlar, milodiy yil 570 yil tug'ilganlar. Keyin hijratdan hijriy yil hisoblangan. Hozir endi butun dunyo shu yil bilan nima yomon bo'ladim birovni yangi kirgan yilingiz muborak bo'lsin bo'lsin desa yomonmi? Insoniy darajada. Dindan chiqib ketadi. Buni biron dinga taalluqli joyi bormi? Qo'lingizdan kelsa bolalaringizni, ayniqsa yosh bolalarni, nevaralarni xursand qilaylik, o'tirsin. Bas. Endi shartmi u qilib olgan odamlar qiladiganini qilib yuribdi. Musulmonlarni ichida bor. Yahudiy urus qilmagan qiliqni qiladiganlari bor, undan oshirib yuboradiganlari bor. Kino ishlab chiqarishibdi. Azroil afandi. Shunda noto'g'ri gaplar juda ko'p. Nima deymiz? O'ziga o'zi har kim qilmishiga yarasha ko'radi bu dunyoda. Nima deymiz? Shunga rozi bo'lganini ham, shuni rolini o'ynaganini ham, shuni yozib berganini ham. Nima bizni qo'limizda faqat Alloh o'zi yaratgan egam birni haqqini va o'zini haqqini qoldirmaydi. Bir gazetada ham Alloh to'g'risida bir latifa yozishdi. U ham o'zi ko'radi. Har kim qilsa o'ziga. Mana shu yangi yil kunida Qur'on o'qib, savoblar qilib, ibodatlar, hamma kun Allohning kuni. Ibodatlarni qilib, yig'lab, Xudodan Parvardigor, shu yil qarzlarimdan qutqazir bor, darlarimni soqi. Nima bo'lmasa it turvolib, ichishib, qusishib, rasvo bo'lib, ular insonlar. Lekin bunda yil bilan kunni nima aybi bor? Kun bilan yilni nima aybi bor inson buzuqchilik qilsa? Musulmonlar o'ziga qarab, musulmonchasiga muborakbod qiladi. Yaxshi duolarni qiladi. Hech bo'lmasa 12-da 2 rakat nafl namozini o'qib, Allohdan so'raydi. Ey
İndi tar avarıp dinimizi yok mu demez. Demez. Hani kişiye cuma değil. Tuğulgen künem. Yani indi. Meyle her kıl adamlar vardı. Angi, meyle bekle ne mi? Bu tamanda ne mi vardıysa koşunun müdavalı vardı idi gamba. Şunu yeterdi an. Bütün dünyaya harap bu tamanda münde münde vardı idi gamba. Angi harap değil mi? Parasatı harap.